Avvalgi dasturimizda yodingizda bo'lsa, Surxondaryolik shovvoz o'z aybini yashirish uchun davlat raqam belgisining bir qismini disk bilan yopib qo'ygani haqida gapirgandik. Samarqandda esa bir shaxs yoshlardan biri o'zining ismini avtomashinaning davlat raqami o'rniga yozib olgandi o'tgan yili. Albatta, bu gal esa Qashqadaryolik hamyurtimiz 27 yoshli Yusufjon haqida gaplashamiz. U avtomobilning davlat raqami turish kerak bo'lgan joyiga ismini Yusuf deb yozib olgan va bu ishi uchun jarima to'laydimi, yo'qmi degan savol ijtimoiy tarmoqdagi foydalanuvchilarni qiziqtiryapti. Viloyatda Kitob tumanlik 27 yoshli Yusufbek shov-shov ko'tarmoqchi bo'lib, o'zini tanitib qo'yish maqsadida ayni mustaqillik bayrami kuni atrofdagilarni hayratga solgisi keldi shekilli, qo'shtirnoq ichidagi yangilikka qo'l urib ko'rdi. Ayni vaqtda Kitob shahrida yashovchi Ahmadjonov Yusuf Ergash o'g'li o'zining boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli 70H207 LA davlat raqamli transport vositasini orqa davlat raqami belgisini o'z boshimchalik bilan yechib olib, o'zgacha usullarda o'zgartirib, o'zining ismi, ya'ni Yusuf nomini qog'ozga yozib, u qog'ozni davlat raqam belgisi o'rniga qo'yib, o'z Kitob shahri hududida transport vositasini boshqarib yurganligi holati aniqlangan. Yusufning o'ylamay qilgan bu harakati esa qonunchilikda belgilangan jazoga loyiq ko'rildi. Ayni vaqtda unga nisbatan aniqlangan holat bo'yicha belgilangan tartibda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 6-qismi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, unga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdorida jarima belgilandi. Yusuf endi sodir etgan bu harakatidan pushaymon ekanini aytmoqda. Mana shunday kulib, o'yin qilib yurganlarning dastidan vaziyatda beayb bo'lganlarning olamdan ko'z yumayotgani achinarli. Navbatdagi avtohalokatda ham yana bir insonning umriga zomin bo'lingani haqida gap ketadi. 10 sentyabr kuni sahar 3lar atrofida Surxondaryoda 2000 yilda tug'ilgan shaxs Nexia'sini boshqarib ketayotib tezlikni oshirgani uchun yo'l chetidagi ariqqa tushib ketgan. Natijada salonda bo'lgan 20 yoshli yo'lovchi tan jarohati olib shifoxonada vafot etgan. Ayni paytda holat yuzasidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Gretsiyadagi ham boshiga kulfa tushganlar haqida gapirmoqchimiz. Avvalgi dasturlarimizda ham demak muhojirlar lageri yonib ketgani haqida gapirgandik. Ular Germaniyadan panoh izlamoqda. Tashqi ishlar vazirligi bu vaziyatda nima deyapti? Bu savolga javobni hamkasbimiz Timur Rajabov gapirib berishi mumkin. Assalomu alaykum Timur. Rossiyada esa o'quvchilarning ko'zlari kuygani aytilmoqda. Assalomu alaykum markaziy studiyadagilar. Gretsiyaning Lesbos orolidagi muhojirlar lageri yonib kulga aylangani haqida xabar bergan edik. Ayni paytda esa ko'pchilik qochqinlar uysiz qolishgan. Endilikda ular Germaniyada muhojirlar uchun joy bor deb hisoblab, rasmiylardan ularni qabul qilishini so'ramoqda. Tashqi ishlar vaziri jabrlanganlarga joyida yordam berishni va'da qilmoqda va quyidagi so'zlarni ta'kidlab o'tdi. Hammada bir xil savol. Hozirda biz ularga qanday qilib yordam bera olamiz? Qochqinlar qanday ahvolda? Menimcha, buning uchun butun Yevropa ittifoqi javobgar bo'lishi kerak. Biz ilgari ham yordam bergan edik. Hozir ham yordam beramiz. Lesbosdagi Maria lagerida yong'in boshlangandan bir kun o'tgach yana avj oldi. Gretsiya qochishga majbur bo'lgan va ochiq joyda qolgan 13 ming muhojirga uy joy topishga harakat qilmoqda. AQShning Kaliforniya shtatidagi yong'in ko'plab odamlarning qurbon bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Shu jumladan bir yoshli bolani qutqaruvchilar ota-onasining kuygan jasadlari yonidan topishdi. Jabrlanganlarning umumiy soni bo'lsa 11 kishiga yetdi. San-Fransiskoda alanga uylarga yaqinlashib kelmoqda. Shahardagi quyuq tutun esa kunduzi ham xuddi tundagidek taassurot uyg'otadi. Rasmiylarning ta'kidlashicha yong'inlarning umumiy maydoni 930 ming gektardan oshib ketgan. Bunday falokat ilgari sodir bo'lmagan. Hattoki 2 yil oldin Kaliforniya okrugining aksariyat qismini yong'in qoplaganda ham 800 ming gektardan ozroq maydonni egallagan edi. Koronavirusga qarshi kurashish uchun barcha mamlakatlar turli choralarni ko'ryapti va natijaga erishayotganlar ham bor, O'zbekiston ham ularning safida edi. Lekin Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirus bilan kasallanish soni yana ortayotganidan xavotirdi. Turli tadbirlarga, marosimlarga va obyektlarning faoliyatiga ruxsat etilgani odamlar o'rtasidagi muloqotni yanada kuchaytirdi va buning natijasida kasallanish soni ortib boryapti. Sentyabr oyi boshida kasallanish holati 343 nafarni tashkil etgan bo'lsa, 9 sentyabr kuni bu ko'rsatkich 170 nafarga oshdi deydi Sog'liqni saqlash vazirligi. Va keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, asosan koronavirus tarqalishi to'y, turli marosimlar hamda demak tadbirlarda
o'tkazilayotgani va tarqalayotgani haqida aytilgan. Ayni paytda O'zbekistonda demak 2580 nafar koronavirusga chalingan bemor bor. Ularning 235 nafari o'rta ahvolda, 424 nafari og'ir ahvolda, 224 nafari esa o'ta og'ir ahvolda ekanligi aytilmoqda. Navbatdagi lavhada gap ketadigan ham yurtlarimiz esa koronavirusda samarali bo'lishi mumkin bo'lgan qurilmani ixtiro qilishgan. Havodagi zarrachalarni aniqlab o'ldiruvchi uskuna virusning o'z kuchini o'ziga qarshi ishlatarmish. Mutaxassislar bir necha oy avval ish boshlagan yangi innovatsion texnologiya dastlab aynan koronavirusga qarshi kurashish uchun emas edi. Oddiy bakteriya mikrob ustidan anchadan beri ishlab turdik, havoni kislorod bilan to'yintirish va hamda o'sha havoni top-toza qilib berish ustida texnologiya ustida ishlayotdik. O'sha oxir koronavirusga ham ishlatib ko'rdik, yuqori natijalarni ko'rsatdi. Koronavirus. Texnologiya muallifi bo'lgan Olimjon Yusupov uning ishlash tamoyili, strukturasi haqida ham batafsil so'zlab berdi. Yarim qismi buni elektronikadan iborat bo'lsa, ikkinchi qismi hammasi filtrlardan iborat. Strukturasi o'zgartirilgan elektronlar chiqariladi. Ikki tomoni ikki xil. Ikkalovi ham ikki xil zaryadlangan. Ichida ximiyaviy formulamiz bor. Odamga zarari yo'q. O'sha formula bilan bitta molekula chiqib, o'sha havodagi bor zararli moddalarni, bakteriya, mikrob va aynan koronavirusni yo'q qilishga olib keldi. Virusni bilsangiz, uni tochsimon strukturasi bor. Strukturasi yopishgan joyda boshqa joyga qo'yib yormaydi, yopishib qoladi. Hamzan elektronlarimiz uni strukturasiga qarshi ishladi. Virusni o'zining qurolini o'ziga qarshi ishlatib shu natijaga erishdi. Aslida boshqa vazifalar uchun mo'ljallangan ashyolardan ushbu qurilmaning ilk variantlarini tayyorlashda foydalanildi. Plastik korpus, oddiy o'sha qolip bozorda, do'konlarimizda bor. Ichidagi barcha mikroskemalar, boshqasi hammasi filtrlar o'sha o'zimizda mavjud bozordagi ashyolardan foydalanildi. Havoni bosimi, temperaturasi barcha parametrlarni ko'rsatib turadi. Dastlabki sinovlar, tekshiruvlar muvaffaqiyatli o'tgan. Oxirgi o'sha o'tkazgan sinovlarimiz shahar virusologiya laboratoriyasida o'tkazildi. Hozir ularda ham turibdi bunaqa texnologiya. Sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazlari tomonidan shu narsa rasman ko'rib chiqildi. Tavsiyanomalar berildi, ishlatish bo'yicha, qayerga qo'yish bo'yicha. Hozirgi kunda endi investitsiyani topish, jalb qilish, kengroq ko'paytirib, hamma joylarga qo'yish niyatimiz bor. Klinik sinovlarni davom ettirish uchun hozirda koronavirusga qarshi test olish markazlarining bir nechtasiga o'rnatilgan texnologiyani keng ko'lamda ishlab chiqarish va qo'llash masalasi ham o'rganilyapti. Jasur Rahmon, Nodir Shavkatov, Xo'jakbar Bahodirov, Markaziy studiya. Studiyamizda yana o'sha Samarqanddagi xo'rlangan ayol mavzusini muhokama qilamiz mustahkam. Studiyamiz mehmoni esa Sohiba Usmonova, mahalla vazirligi qoshidagi Toshkent viloyati reabilitatsiya markazi rahbari. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga beradigan savolimiz shu. Ayni paytda ayol Samarqandda reabilitatsiya markazida. U yerdagilar bilan muloqotdamisiz sizlar? Sharoitdan xabardormisiz? Albatta, xabardormiz. Hozirda respublikamiz bo'yicha 194 ta reabilitatsiya markazlari ish faoliyati olib boryapti. Lekin shunga qaramasdan ko'p ayollarimiz o'zini haqqini talab qilishi, qatga murojaat qilishni, qayerga murojaat qilishni, kimga shaxsan murojaat qilishni bilishmayapti. Shu bo'yicha hozir biz Toshkent viloyat reabilitatsiya markazi bo'yicha ham hududiy mintaqaviy ajratildi, songa emas sifatga qaratildi. O'sha bo'yicha hozir 11 ta shahar tumanimizda reabilitatsiya markazlarimiz ish faoliyat olib boryapti va ishonch telefonlari mavjud. Ishonch telefonlari biz mahalla bilan hamkorlikda, mahalla va oila boshqarmasi bilan mana viloyat hokimiyati tomonidan bizga juda ham ko'p qo'llab-quvvatlab yordamlar bo'lib turibdi. Shu bo'yicha hozir mahalla raislari bilan mahalla mutaxassislar o'sha hamkorlikda ish olib borib, ko'p ayollarimiz bilan psixologlarimiz mahallada borib, psixologlarimiz suhbat o'tkazyapti. Qisqa raqam nechi? Jabr ko'rgan ayollarniki? Yozib olganman, no anaqa. Hozir 3ta telefon raqamimiz bor, 99li 354 1146. Tushunarli. Siz rahbarlik qilayotgan Toshkent viloyatidagi reabilitatsiya markazida bugungi kunda nechta ayol bor va ularning asosiy muammosi nimadan kelib chiqyapti? Tomoshabinlarga, mana shu qiynalayotgan ayollarga qanday tavsiya bergan bo'lardingiz? Bizda Toshkent viloyat reabilitatsiya markazida hozir 11 ta shahar tumanimizda markazimiz faoliyat olib boryapti. Mana shu 6 oyni ichida 125 ta murojaat bo'lgan. Bu ayollarimiz bilan har bittasi bilan kerak bo'ladigan bo'lsa, psixologimiz o'z maslahatini beradi, yurist o'z maslahatini beradi. Agar iloji boricha biz milliy qadriyatlarimizni ustunroq qo'yamiz. Buni ko'proq ommaga
ommalashtirmasdan o'sha holatni kerak bo'lsa manzilli borib o'rganib, mahallani o'zida hal qilib iloji boricha yarashtirishga harakat qilamiz. Sohib opa, biz sizni faoliyatingizni qo'llab-quvvatlaymiz va sizni to'g'ri tushunamiz hozirgi vaziyatda. Lekin biz mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligiga Samarqanddagi reabilitatsiya markazida ayni payt reabilitatsiya olayotgan mustahkamning ahvoli bo'yicha mas'ul shaxs bering deb murojaat qilgan edik. Ularning o'zi murojaat bilan chiqqan edi. Mustahkam haqida hozir gaplashmasak, bular mana og'ir mavzuni olib chiqmayapti. Bularda tinzura bor degan tushunchalar kelib chiqishi mumkin. Mustahkamga javob berish uchun vakolatlimisiz siz hozir? Mustahkam haqida bizni tuman respublika reabilitatsiya markazlarimiz tomonidan gruppalar mavjud qilingan. Zo'ravonlikka yo'l yo'q gruppasi. O'sha gruppada biz har kuni muloqotdamiz. Mustahkam bilan butun respublika reabilitatsiya markazi rahbarlari ma'lumotlarimizni almashamiz. Demak, mustahkam bilan bog'liq va o'sha bularni yarashtirib qo'ymoqchi mahalla vazirligi degan vaziyatlar bo'yicha sizga savol bersak, demak, hozir javob bera olmaysiz, to'g'rimi? Siz Toshkent viloyati reabilitatsiya markazi rahbari sifatida o'z faoliyatingizga javob berishingiz mumkin. Lekin bizga vazirlik qo'ng'iroq qilib, boshqacha gapirgan edi. Shuni ham yana bir bor eslatamiz. Mustahkam kim deb tomoshabinlar qiziqayotgan bo'lishi mumkin. Bu samarqandlik eridan jabr ko'rgan ayol. Lekin shu narsani aytib o'tishim kerak, bizni albatta mahalla vazirligi bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Bu ma'lumotlarga albatta biz qiziqamiz. Chunki aytib o'tganimdek, albatta biz mas'ulmiz. Chunki bu har bir ayol o'z oilasida zo'ravonlikka uchraydigan bo'lgandan keyin bu gruppada har kuni o'sha Telegram gruppalarimizda ma'lumot kelib turgan ekan, biz o'z fikrimizni bildirishga majburmiz. Uni inson tariqasida, ayol tariqasida men mustahkamni yonini olaman. Misol uchun bu ayol tazyiqqa uchragan, uni bizga himoya orderi berildi, misol uchun hozir himoyaga olingan u ayol. Albatta mutaxassislar ish olib borishyapti. Aha, studiyamizga vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat. Navbatdagi ma'lumotlar ham ishonamizki, uyda o'tirib biroz zerikkan ayollar uchun foydali bo'ladi. Paxta terim mavsumi boshlanadi O'zbekistonda va narxlar qanday? Sizga esa rahmat, xush kelibsiz. Tashrif uchun tashakkur. Rahmat. Qabog tumanida 2020 yil paxta hosili uchun 7300 gektar maydonga paxta parvarishlandi. 24 ming tonna hosil olishni rejalashtirganmiz. 197 ta atryadga 24 ming terimchi jalb etildi. 15 sentabrdan boshlab ommaviy ravishda paxta terimiga tushiladi. Bu yil aholimizni o'zi ham mana shu paxta terimiga ko'proq qiziqish bildiryapti. Sababi ham paxtani terimini 1000 so'm, ikkinchi terimini 1400 so'm deyilgani bu xalqimizni o'sha terimchi ayol xotin-qizlarimizni bu terimga bo'lgan ishtiyoqini ko'tarib, ular terimni sabrsizlik bilan kutishyapti. Yosh bolalar, maktab o'quvchilari yoki byudjet tashkilotlari, o'qituvchilar, sog'liqni saqlash bular paxta terimiga majburiy holda jalb etilmaydi. Yakkabog'da 264 ming kishi bo'lsa, o'sha mehnatga layoqatli 110 ming fuqaro mavjud. Bu o'sha uyushmagan aholi bilan birgalikda otryad shaklida shakllantiramiz. Yig'im terimiga chiqqanligi 500 ming so'mdan beriladi degani bor. Bu sizlarning tumanda ham bo'ladimi shunda? Agar e'tibor bergan bo'lsak, o'sha yerda qaror loyihasi tayyorlanyapti deyilgan. Bilan tasdiqlangandan keyin u beriladi va dasturimizni davom ettiramiz. Kasallik soni ortayotgani ishonamizki, pandemiya sharoitida paxta yig'im terim masalalariga xalaqit qilmaydi va shu o'rinda yana bir bizga taqdim etilgan ma'lumot Bosh prokuratura tomonidan xabarlarida keltirilishicha Toshkent viloyatida kuzatilgan holat 10 avgust kuni fuqaro Minboyev Chirchiq shahar prokuraturasiga murojaat qilgan. Ma'lumotlarga qaraganda, uning qarindoshi COVID-19 tashxisi bilan 1 avgust kuni Toshkent viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yotqizilgan, lekin hujjatlar soxtalashtirilib davolanib bo'ldi deyilgan noto'g'ri ma'lumot bilan bemorni ruhiy asab kasalliklar dispanseriga o'tkazib yuborilgan va ana shu oqibatida bemor bir kun o'tib vafot etgan. Ayni payt mas'ullarga nisbatan, mana shu ishni qilganlarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bundan tashqari Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasida byudjet va byudjetdan tashqari mablag'larni maqsadsiz sarflanish yuzasidan o'tkazilgan nazorat tadbiri davomida jami 250.8 million so'm byudjet mablag'lari rastrata yo'li bilan taron-taroj qilingani aniqlangan. Ma'lumotlarga qaraganda, ayni paytda mana shu markazga
mas'ul bo'lgan Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasi bosh infeksionisti bir necha bor tergovga chaqirilgan, lekin bormagani aytiladi. Bosh prokuratura bayonotida turli bahonalar qilgan va shuning uchun ham u ayni paytda qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan shaxslar safida. Tergov yakunlangandan so'ng jazo tayinlanadi va u ozodlikka chiqarildi va ayrim ommaviy axborot vositalarida ma'lum qilinishicha mana shu Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasi bosh shifokorining singlisi bunday ayblovdan opasining butkul bexabar ekanini ma'lum qilgan, shifokor koronavirus yuqtirib olib shifoxonada davolanayotgan bo'lgan, tuzalib chiqishiga shu holat yuz bergani ma'lum qilingan. Navbatdagi masalaga ham mas'ullar jiddiyroq e'tibor qaratishmasa boshqacha yuqumli kasalliklar yuzaga kelishi mumkin. Demakki, bu suv kanali haqida gapirmoqchimiz. U yerga kanalizatsiya ulanib qolgan va ana shu yerdan chiqayotgan badbo'y hidga axlatlarga aholi vakillari qiynalishyapti. Mas'ullar uyg'onib tezroq masalani hal qilishlari lozim. Mustaqil mashinaga sexingiz bo'lsa, o'zingiz ishchilaringiz bo'lsa yaxshimas? Bilmasam, unaqa niyatim yo'q. Sherga master bo'lmoqchiman. Tikuvchilarga boshliq bo'lishni niyat qilayotgan Sitora opaning ishga kirganiga 2 yil bo'ldi. Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidagi bolalar mebellari ishlab chiqariladigan korxonadamiz. Tikuvchi opaning vazifasi esa belanchaklar uchun yopinchiqlar tikish. Mani oyligim 1 million. Ishga qarab ko'taradilar, vaqtga qarab. Uyda ham tikish qilaman. 8 dan 5:30 gacha zangi. Ha, yakshanmi dam? Ana bolalar qo'ying oyi, anaqa bormang. Uyda ham tikasiz deysizmi? Yo'q, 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 anaqa demaydi. Ishlab keling deydi. Hozir ishlash kerak. Ishlash kerak deya manzildan daromad topayotganlarning soni 35 nafar. 50 sotix yer maydonida qurilgan korxonada kimdir taxtalarga ishlov bersa, yana kimdir ularni bo'yash bilan shug'ullanadi. Oldin oddiy bularni silliqlaganman. Keyin bunga harakat qilganman. Hozir endi mana shu bilan shug'ullanyapman. 2 million. Ha, charchagan vaqtlarim bo'ladi endi. Yaxshi ko'raman-da ishimni. O'rganganman shunga. Korxonadagi ishlar 100 ming AQSh dollari miqdorida olingan kredit hisobidan boshlangan. Eng kam oyliklarimiz 980 mingdan boshlanadi. Eng ko'pi 3 milliongacha oylik beramiz. Shu endi birinchi kundan tug'ilganidan boshlab to 15 yoshigacha, 14 yoshigacha mebel mahsulotlarimiz mavjud. Daromad ortidan nimalar qildingiz? Nima foyda keldi? Biznesimizni rivojlantirdik. Rivojlantirganimiz hozir pastda sizlarga ko'rsataman. Yana bitta katta fabrika u yer ham ochildi. Ishga tushyapti. Ana dastgohlari kelgan, o'rnatilyapti. U yerda umumiy to'liq quvvatda ishlasak agar 100 kishi ish o'rnini ta'minlaymiz. Yangi ish o'rni yaratilishi kutilayotgan mebel korxonasiga tashrifimiz hozircha tugadi. Manzilga yana borib qolsak, balki o'shanda Sitora opa bizni tikuvchilarning boshlig'i sifatida kutib olar. Umid Olim va Asilbek Olimov, Mohir Ishmuhammedov, Markaziy studiya. Yo, toba deb murojaat qiladi odamlar ba'zida. Boshqa narsa haqida gapirib turib, boshqa narsa lavqib ketib qoladi ba'zida. Bu yosh jamoamiz. Va rejissyorimizning biroz demakki e'tiborsizligi, ammo lekin hozir o'sha mas'ullar e'tibor qaratish kerak bo'lgan bu suv kanalining ahvoli va undan chiqayotgan hid taratuvchi demak muammoni efirga uzatamiz. Hozir vaziyat Uchtepa tumani O'rikzor mahallasidan o'tuvchi bu suv kanalida kuzatilyapti. Shahardan keladigan kanalizatsiya chiqindilari qayta tozalanmasdan to'g'ridan to'g'ri yaratgan bergan ne'mat suvga shundoq burib qo'yilgan. Hozir sug'aramiz dedim, chanqagan dedim, shuning uchun bezovta bo'yapti. Oldida suv bor, lekin bu suvdan yetmaydigan qilib bo'ylaganmiz. Nimagaki, mana bu oldimizda oqadigan suv, mana bu hokimiyatdan oqib keladigan suv bu. Bu yerda faqat kanalizatsiya oqizishadi-da, qarang. Kim oqizadi shu? Nariyoda katta truba bor, qattandir kelgan kanalizatsiya trubasini shu suvga qarab burib qo'yishgan. Butun mana qarasangiz axlat. Uzr, ana uylardan chiqqan tualet axlatlari oqib kelgan mana. Qop-qora anaqa tualetni chiqindisi. Zangiota tumaniga qarashli achistka snarujena deydimi, bitta organizatsiya bor. Butun shaharni kanalizatsiya chotki kelib quyiladi. Bu suvni o'z aslida atrobovka qilib chiqarish kerak, buni promoy chiqarish bor. Mana mana shu ahvol tirichlik, yozda o'tirib bo'lmaydi. Chivin buni hidiga turib bo'lmaydi.
Ko'p joylarga murojaat qildik, chora ko'rilmayapti. 3 kun oldin ham MCSdan kelishdi. Men intervyu berdim shu yerda. Mana ahvol. O'sha kuni aksiga bu suv oqmayotgan kuniga kelib qolishdi. Mana shu suv yozdi bilan shu ahvol. Qishdi bilan shu ahvol. Lekin borib antta odam xalq ichyapti bu suvni. Ne to'lka annaqa qilish, agrot yo'qmish. Otda deponlar bor. Bochkaga tindirib qo'yib ichyotganlarni ko'rdim deb ko'zim bilan o'zim. Shuni chorasini ko'rsanglar yaxshi bo'lardi. Ishonamizki, mansabdorlar ana shu manzilga borib, Xudo bergan suvdan ayrilib qolmasdan turib, ana shu joydagi xunuk holatlarni to'g'rilab qo'yishadi va mas'ullarning yana bir ma'lumotini taqdim etmoqchimiz. Markaziy bank boshqaruv asosiy stavkani 1% pastlatib, yillik 14% darajasida belgiladi. Bu haqda matbuot xizmati ma'lum qilgan. Va biz hozir Buxorodagi vaziyat bo'yicha gaplashamiz. Albatta, dezinfeksion tunnellar samarasiz deb chiqishdi. Undan so'ng yo'q, uni ishlatish kerak deyishyapti. Lekin amaldorlardan biri, mas'ullardan biri aytayaptiki, dezinfeksion tunnel suvga xlor qo'shib bo'lmaydi. Bu xavfli. Ko'rmaganmiz, o'sha kiyimlaringizda izi qoladimi mana shuni? Yo'q, izi qolmaydi. Izi qolmaydi, demak. Qolmaydi. Boshidan do'ppisi tushmaydigan 68 yoshli Nuriddin buva bugun 2 dona dezinfeksiya tunneldan o'tgandan so'ng kiyimlarida hech qanaqa iz ko'rmagan. Ammo otaxon tunneldan sachraladigan suyuqlik tarkibida xlor eritmasi bor deya taxmin qilyapti. Xuddi boshqalar singari. Dezinfeksiya qiladigan mana shu xlor degan bir eritma bor. Xlor bor. Xlorda? Bilmaysizmi? Suyuqlikni tayyorlashda xlor eritmasining keragi ham bo'lmaydi. O'zi dezinfeksiya tunnellarida biz bir marta maslahat bermaganmiz. Xlor bilan nima qilish bo'yicha xlorni, ya'ni o'sha odamning ustiga sepish bo'yicha to'g'ri biz ham bu narsaga qarshimiz, chunki xlor vositasi bu birinchi navbatda organizmda teriga tushgandan keyin terida har xil allergik kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin degan bu haqiqatan qanday bo'ladi? Dezinfeksiya tunnellarining ko'pincha ishlamasligini Buxoro shahar sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimi sir tutib o'tirmadi. Hozir menga afsus, endi bu ishlamay turgan bo'lishi ham endi bu ham bor haqiqat. Masalan, bir kun ishlab qolishi mumkin, bir kun motor buziladi, remontiga ketadi, antiseptik o'z vaqtida topolmaydi, moddiy mablag' bilan bog'liq narsalar bor. Dezinfeksiya tunneli baribir bo'lishi kerak. Shunday bo'lsa-da, yaqinda o'z eshigini ochadigan bog'cha va maktablar darvozasi oldida bunday tunnellarni qo'yish rejaga kiritilmagan. Dilfuza Najmiyeva, Markaziy studiya. Navbatdagi mavzuyimiz qahramoni esa 20 yildan buyon etik do'stlik bilan shug'ullanadi va bir oyda daromadi haqida ham bizga gapirib o'tdi. Bo'ldi mana 20 yildan beriki. Mana shu kasb endi bitta oyoq kiyimni 15 mingga tikam. Aylanib tushishga 40 ming vaqtim ketadi. Shu bilan qarabsizki, oyoq kiyimlar butun va tayyor holda. 20 yillik tajribaga ega Muhammadjon aka har kuni velosipedda Olmazor tumanidan kelib soat 7:00 da o'z ishini boshlaydi. Vaqt tikamiz, zontik qilamiz, sumka ham remont qilamiz. Bir sutkaning 10 soatini ish vaqtiga ajratayotgan qahramonimizning oylik daromadi yo'g'ida 700 ming. 1 milliondan bo'lib qoladi. Yoz oylarida sezonda uncha odam bo'lmaydi. Patinkalar tikilmaydi-da, faqat tapishga bo'ladi. Bir oyga 220 mingdan o'tkazilaman. Daromadning miqdori turlicha, shunday bo'lsa-da Muhammadjon aka bu kasbni tanlaganidan afsuslanmaydi, sababi uning o'z xotiralari bor. 2003-yillarga mana shu ko'zimni bantlab yotganmanda, mana shu badanlarimda suvlar chiqib ketaverardi, allergiya bo'lib qolganman. Dori qiladi, dori ta'sir qilmaydi. Bu oxiri aytdimki, ey Xudo, shu men ham insonlarga o'xshab ishlasam, dardlarimga shifo ber dedim. 3-chi yilga tuzuk bo'lib, shundan beri shu kasblarni tanlab ishlab yuribman qizim. Ukam shunaqa saporning bo'lardi, yoniga kelib o'tirib, uyg'onganmanda. Ukasi sabab oyoqqa qayta tura olgan kosib aka kun davomida turlicha insonlar bilan yuzlashadi. 20 xil xarakterga ega-da endi odamlar. Odamlarga har xil muomala qilishing kerak. Har xil ba'zi biri kelib so'kib ketadi. Ba'zi bir kelib xursand bo'lib ketadi. Bir kuni bitta paketga bitta ayol kishini, bitta erkak kishini patinkasini bir poyda olmasi sab qo'yibmanda. Shu juda qiziq voqea bo'lganda. Olib ketib, ikkalasi ham qaytarib olib kelgan. Mijozlar har xil, lekin shularning ichida Muhammadjon akaning ishini puxta hisoblaydiganlari ham bor. Farzandlarimni, nevara-evaralarni hammalarini bu kishiga yuboramiz. 4-5 yildan buyon. Baraka topsinlar, qo'llari juda gul odam. Doim yaxshi xizmat qilib, yaxshi muomaladalar. Endi yaxshi bir yerdan joy bo'lsa, bu kengaytirmoqchiman endi. Ulimobliklar ishlab chiqarmoqchiman endi. Kechqurunga yetgacha ishlaymiz-da. Mushkullarim uyda bor, ham yo'g'im bor. Endi payg'ozimga gap chiqib bo'lmaydi. Farzandini o'qitish ham qahramonim
oilamizning navbatdagi rejalarida. O'ylaganidek ishini kengaytirsa, bitta oyoq kiyimni ta'mirlashga ketgan 40 minutida butun boshli poyabzallarni ko'pini ishlab chiqarishi mumkin bo'ladi. Kontraktga kirsa ham o'qitamiz, nima qilamiz endi? Ilojimiz yo'q. Tabassum Tomurodova, Akmal Mansurov, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya. Ko'pchilik bilan suhbatda baribir ona yurtingda ishlashga yetmaydi hech narsa deb ta'kidlashadi, lekin ko'pchilik majbur xorij mamlakatlariga ishlash uchun borishga. Ular o'ylanishadi, menda taqiq bormi, yo'qmi? Agar deport qilingan bo'lsa, qachon u yechildi? Qarzdor bo'lsangiz ham xorijga chiqish uchun taqiq bosilishidan xabaringiz bor. Taqiq bormi yoki yo'q degan savolga javob olish uchun avval bir manzilga borlardi, ana shu joyda ishlar qilinardi. Hozir esa eng yengil varianti ishlab chiqildi, deyapti Tashqi ishlar vazirligi. Endi siz qarzdorlik yoki taqiqni bilish uchun Telegramdagi MIP UzBot orqali bilishingiz, aniqlashingiz mumkin. Agarda qarzdorligingiz bo'lsa, demak, MIP.uz saytiga kirasiz, u yer orqali demak to'lashingiz mumkin bo'ladi. Va agar qarzdorligingiz sabab xorijga chiqa olmayotgan bo'lsangiz, u taqiq olib tashlangandan so'ng bemalol borib pandemiyadan so'ng faoliyat olib borish mumkin. Lekin pandemiya paytida yaxshi takliflar bildirilyapti o'zbekistonliklarga ham. Masalan, navbatdagi mavzuyimiz qahramon. U aslida demak, issiqxona qurish bo'yicha quruvchi sifatida faoliyat yuritardi. Vaqtlar o'tib, u o'z xonadoniga issiqxona qurdi. Eng qizig'i, u elektrsiz qo'lda boshqariladi. Siz tasvirlarda ko'rib turgan bu issiqxona tom qismi qo'lda boshqariladi. Shuning uchun ham elektr ta'minoti talab etilmaydi. Uni Jasur Primqulov o'z uyi hovlisida tashkil qildi. Biz o'zimiz ta'minotchi, odamlarga uyiga parnik tipli issiqxonalarni qurib berib kelasak, o'zimizni uyimizga niyat qildik, mana 8-9 yilga qurdik. Bu yerga hozircha balgar ekmoqchi bo'lamiz. Taloq tumanida yashovchi 29 yoshli qahramonimiz issiqxona uchun ketadigan mablag' va undan olinadigan daromadni yaxshi biladi. O'zimizning mablag'imizdan nima qilamiz, kredit olganimiz yo'q. Mana shu teplitsani qurish uchun o'rtacha qancha va sarf xarajat qildinglar? Bu teplitsaga endi sotig'i 9 milliondan tushibdi, endi 8 sotib bo'lsa ham. O'zingiz qurganingiz uchun arzonroq tushgan. O'zimiz qurgan, etak boshqalar qursak 12 klass hisoblanadi-da, bu dvoynoy bo'ladi-da. Bir qavatli kelyonkasi 7 millionga to'g'ri keladi. Rasxoti bo'ladi, kelyonkasi ham 4-5 yillik, turistik, koreysk hisobi yaxshi kelyonka. Ta'minotchi sifatida mana 2 yildirki boshqa tumanlarda issiqxona tashkillashtirgan qahramonimiz o'z mahalladoshlarining uyida ham bu kabi issiqxonalar qurib berdi. 15 sotug maydonga biz teplitsa qurganmiz. Yil 12 oy daromad olish kelishtiradi bu albatta. Shu jumladan Hayitovlar oilasi ham o'z hovlisida issiqxona tashkil qilish uchun 2 oy oldin qahramonimizga murojaat qilgan edi. O'shalarda tashkilotga kelib qurib berdi, biz ulardan minnatdor. Bir haftani ichiga qurib berishdi, aytganimizda qilib. Hali bu bizaga tajriba uchun birinchi yili. Xonadon egalari issiqxona qurilishiga ketadigan xomashyo uchun bankdan kredit olgan. Nega? Mana hozir 725 ga men qurdim berdi mana shuni. Chesnovga ham shu dekabr oylariga zelin hisobiga uziladi. Zelini o'rgandan keyin sabzi eksakan bo'ladi. Qancha miqdorda kredit oldinglar? Bizga 2 kishiga 28 milliondan berdi. Ta'minotchi tomonidan issiqxonalarda yaratilgan ushbu qulay boshqaruv turli ob-havo sharoitida ham uning egalariga ko'p yillar davomida xizmat qiladi. Ruxsora Blakulova, Samarqanddan Markaziy studiya uchun.